Dastlab yurtimiz hayotiga oid eng so'nggi xabarlarning qisqacha tafsiloti bilan tanishing. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasining qaroriga muvofiq Toshkent viloyatining Zangiota tumani va Toshkent shahrining Sergeli tumani hududlari qisman o'zgartiriladi. Bu haqda Yuksalish umummilliy harakati xabar tarqatdi. Qayd etilishicha, natijada Toshkent viloyati Zangiota tumanida joylashgan o'zgarish qishlog'i Toshkent shahri Sergeli tumani tarkibiga o'tkaziladi. Toshkent viloyatida xorijiy kompaniya foydasiga 334 million naqd pul undirib berildi. Ma'lumotlarga qaraganda, Toshkent shahar iqtisodiy sudining qarzdor Dangsan mas'uliyati cheklangan jamiyatidan undiruvchi GST Korea Ltd kompaniyasi foydasiga 62427 AQSh dollari, 4100 000 so'm davlat boji va 7200 so'm pochta xarajatlarini undirish haqidagi ijro hujjati Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumani bo'limi ish yurituviga kelib tushgan. Ijro harakatlari davomida bo'lim davlat ijrochilari tomonidan qarzdorning mol-mulklarini aniqlash maqsadida tegishli idoralarga so'rovnomalar yuborilib, qarzdorning hisob raqamiga inkassa topshiriqnomasi qo'yilib, band solingan. Shundan so'ng qarzdor Dangsan mas'uliyati cheklangan jamiyatining yuridik manziliga chiqilib, jamiyatga tegishli bir dona tugallanmagan binosi xatlovdan o'tkazilgan. Natijada qarzdordan joriy yilning 19 mart kuni 334 million so'm naqd holda undirilib, undirilgan pul mablag'i konvertatsiya qilinib, kompaniya hisob raqamiga o'tkazib berildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Cobalt rusumli avtomobil haydovchisi temir yo'l kesishmasida sodir etgan qoida buzarligi oqibatida halokat qurboni bo'lishiga bir baxya qolganiga oid videosi tarqaldi. Mazkur hodisa Qo'qon shahrida ro'y berganligi aytilmoqda. Tasvirda ko'rib turganingizdek, Cobalt haydovchisi shoshma-shosharlikka yo'l qo'yib, qarama-qarshi yo'ldan kesib o'tishga uringan. Agarda poyezd bir necha soniya kechikmaganda ayanchli holat yuz berishi mumkin edi. Halokat sodir bo'lmadi, lekin shunga qaramay, uning ortidan Nexia avtomobili ham qarama-qarshi yo'ldan kesishmani bosib o'tganligi ayrim haydovchilar naqadar o'z hayotlarini xavf ostiga qo'yishlariga misol bo'la oladi. Deyarli bir kundan buyon tinmay yoqqan yomg'ir Samarqandda yana suv toshqinlarini keltirib chiqardi. Biroq bu gal oldingi yog'ingarchilikdagi kabi ko'p ko'chalarni suv bosmaganligi aytilmoqda. Ammo shaharning pastliklarida joylashgan qismlar yana suvga to'lgani. Ma'lumotlarga qaraganda, shaharda yomg'ir uzoq yoqqudek bo'lsa, suv bosadigan yerlar bor. Ulardan asosiyi va markaziysi hisoblangan Registon maydonidan shaharning ichki qismiga qarab kelishdagi katta chorraha, markaziy shahar shifoxonasi yonboshdagi ko'cha va sobiq Nikrasov ko'chalari. Aynan shu kabi ko'chalar sifatida e'tirof etilishini ma'lum qilmoqda kun.uz sayti. Bu haqda bizga muxbirimiz Ruxsora Obloqulova ham mobil xabar jo'natgan. Bugun kun bo'yi yog'gan yomg'ir ko'plab muammolar duch kelishga sabab bo'lmoqda va ayni damda ko'rib turganingizdek xonadonlar mana shu Xo'ja Ahrorovali ko'chasidagi xonadonlar suv ichida qolib ketgan. Avtomobillar ham ko'rib turganingizdek loyga botib qolgan.